payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ashoblar haqidagi qissalarimizning davomi yana bir ajoyib sahobiy Abu Zarul G'iforiga yetib keldi. Muhammad Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday degan ekanlar: "Tuproqli yer ustida, moviy samo ostida Abu Zarchalik sodiq odam bo'lmagan." Makkani tashqi olam bilan bog'lab turadigan Vaddan vodiysida G'ifor qabilasi istiqomat qilardi. G'iforiylar asosan tez-tez Shom shaharlariga qatnab turadigan Quraysh qabilasining savdo karvonlaridan olib qoladigan soliq hisobiga kun kechirardi. Agar savdogarlar vodiyliklarni rozi qilmasalar, talon-taroj uyushtirishdan ham toymasdilar. Abu Zar kuniyasi bilan taralgan Jundub ibn Junoda ushbu qabilaning farzandlaridan biri edi. Lekin qabiladoshlaridan qalb jur'ati, aql zakovati va uzoqni ko'ra bilishi bilan ajralib turardi. Yana bir jihati bilan u atrofdagilarga o'xshamasdi. Qavmdoshlari Allohga emas, qandaydir butu sanamlarga sig'inayotganidan yuragi qattiq siqilardi. Arablarning buzuq din, fasod aqidalarini butunlay inkor etardi. Yangi payg'ambar zohir bo'lishini, odamlarning qalbini iymon va e'tiqodga to'ldirib, zulmatlardan nur sari yetaklashini intizorlik bilan kutardi. Makkada paydo bo'lgan yangi payg'ambar haqidagi xabar vodiyga yetib kelganida Abu Zar ukasi Anisga dedi: "Baraka topkur, uka Makkaga borib kel. Payg'ambarlikni osmondan vahiy kelishini da'vo qilayotgan kishining xabarini yaxshilab surishtir. So'zlarini eshit. Hammasini menga oqizmay, tomizmay aytib berasan." Anis Makkaga jo'nab ketdi. Payg'ambar alayhisalom bilan ko'rishdi, so'zlarini eshitib vodiyga qaytdi. Abu Zar uni sabrsizlik bilan kutib oldi. Uchrashishi hamon yangi payg'ambar haqida so'radi. Anis dedi: "U kishini ko'rdim. Oliy janob axloqlarga chaqirar ekan. Aytayotgan so'zlari ham sherga o'xshamaydi." "Odamlar u haqda nima deyishyapti?" yana savol berdi Abu Zar. "Uni sehrgar, kohin, shoir deyishar ekan." "Bor yo'g'ishimi? Men sendan ko'proq narsani kutgan edim. Xudo haqqi, javobingdan mutlaqo qoniqmadim. Agar bola chaqamning holidan xabar olib tursang, Makkaga o'zim borib kelardim." "Mayli, bora qol, ammo Makka ahlidan ehtiyot bo'l," tayinladi Anis. Ertasiga Abu Zar yo'lga oziq-ovqat va suv oldi. Payg'ambar bilan shaxsan o'zi uchrashib, uning xabarlaridan voqif bo'lish uchun Makka sari jo'nadi. Abu Zar Makkaga xavotir va hadik ostida kirib keldi. Chunki Qurayshiylarning butu sanamlarga nisbatan g'ayurligini, Muhammad kirgashgan kishilarning boshiga it azobini solayotganini eshitgan edi. Shuning uchun Muhammad haqida hech kimdan so'ramadi. Kim bilsin, u xayrixohlardan bo'lib chiqadimi yoki g'animlardan. Tun kirgach, u masjidning bir burchagiga borib yonboshladi. Yonidan o'tayotgan Ali ibn Abi Talib uning mehmon ekanini bilib, "Birodar, yuring biznikiga" deb uyiga taklif qildi. Ular tunni birga o'tkazishdi, ammo birov boshqasidan biron narsa haqida so'ramadi. Ertalab Abu Zar meshini yo'l safar xaltasini ko'tarib masjidga jo'nadi. Uzzu kun quloq tutib, payg'ambarning daragini bilolmadi. Qosh qoraygach bir chetga o'tib yotdi. Bu kecha ham Ali radhiyallohu anhu uni uyiga olib ketdi. Ikkinchi tur ham har qanday savol-javobdan xoli bo'lib o'tdi. Uchinchi oqshom Ali mehmoniga murojaat qildi: "Makkaga sizni qaysi shamol uchirdi? Agar yordam ko'rsatishga so'z bersangiz aytaman", dedi Abu Zar. Ali so'z berdi: "Men Makkaga uzoqdan kelganman. Maqsadim yangi payg'ambarni uchratib aytayotgan so'zlardan ogoh bo'lish", yorildi Abu Zar. Alining yuzida quvonch shu'lalari porladi. "U kishi Xudoga qasamki, Allohning haq elchisidirlar. U kishi tonyotgach bir joyga boramiz. Mendan orqaroqda yurasiz. Biror xavfni sezsam, go'yo suv quyayotganday bo'lib to'xtayman. Men qaysi eshikka kirsam orqamdan kiring." Shu tun Abu Zarning ko'ziga uyqu kelmadi. Payg'ambarni ko'rish, ba'zi vahiylarni eshitish ishtiyoqi nihoyatda kuchli edi. Ertasiga saharlab Ali mehmonni payg'ambar alayhisalomning uyiga boshladi. Abu Zar uning orqasidan borar ekan, hech qayoqqa qaramas, kechagi ogohlantirishlar ham esdan chiqib ketgan edi. Eshikdan xatlab o'tishi bilanoq, "Assalomu alaykum, sizga salom bo'lsin, ey Allohning elchisi", deya xitob qildi. "Senga ham Allohning salomi, rahmati va barokatlari bo'lsin, alik oldilar payg'ambar alayhisalom." Shu bilan Abu Zar eng birinchi islomiy salomlashuvni joriy qilgan odam bo'lib qoldi. So'ng bu odat yoyilib ommaviy tus oldi. Payg'ambar alayhisalom unga yuzlanib, islomga da'vat qildilar. Qur'on oyatlaridan o'qib berdilar. Abu Zar shu onda, shu makonda islomni qabul etdi. 4-chi yoki 5-chi bo'lib yangi dinga kirdi. Qissaning davomini Abu Zarning o'zidan eshitdi. Shundan so'ng
Makkada payg'ambar alayhisalomning yonida turib qoldim. U kishi menga islomni o'rgatdilar, Qur'on suralaridan ta'lim berdilar. Bir kuni islomga kirganingni maxfiy tut. Makkaliklarning birontasiga sezdirma, chunki ular seni o'ldirib qo'yishdan ham toyishmaydi deb tayinladilar. Men jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, to masjidga borib Quraysh jamoasining o'rtasida haq da'vatini e'lon qilmaguncha Makkani tark etmayman dedim. Payg'ambar alayhisalom indamadilar. Men masjidga bordim. Qurayshliklar atrofda gap sotib o'tirishardi. Indamay majlisning o'rtasiga o'tdimda baland ovoz bilan: "Ey Quraysh jamoasi, eshitib qo'ying. Men Allohdan o'zga iloh yo'q va Muhammad Allohning haq elchisi deb guvohlik beraman" dedim. So'zlarim mushriklarga yashin misol ta'sir ko'rsatdi. O'rinlarda arg'ib turishdi. O'rinlaring anavi sobiyini dindan chiqqanda deb yuz ko'zimga qaramay urib tepishga tushdi. Jonimga Abbos ibn Abdul Muttolib aro kirdi. U meni gavdasi bilan to'sib, ko'zi qonga to'lgan mushtum zo'rlarga qarata qichqirdi. "Ey sho'ring qurg'urlar, g'afforlik odamni o'ldirmoqchimisanlar? Holbuki hammangni tijorating ularning yurtidan o'tadi-ya." Quraysh esini yig'ib, do'pposlashdan to'xtadi. Men o'zimga kelgach, to'g'ri payg'ambar alayhisalomning oldiga bordim. U kishi ahvolimni ko'rib, "Aytmaganmidim, islomingni maxfiy tut deb", dedilar. "Shunday qilishning xolasi kelib qolgandida, yo Rasululloh", dedim men. Payg'ambar alayhisalom tayinladilar: "Yurtingga qaytib bor. Qavmdoshlaringni ko'rgan, eshitganlaringdan xabardor qil, islomga chaqir. Shoyat Alloh taolo sen tufayli ularga manfaat yetkazsa, shu sabab ajrlanib qolarding. Qachonki zohir bo'lganimni eshitsang, yonimga kelgan." Men vodiyga qaytib ketdim. Ko'rgan kechirganlarimni so'ragan ukamga islomga kirganimni, Alloh va Rasulini tasdiqlaganimni so'zlab berdim. Hanisning ham qalbida islomga moyillik tug'ildi. "Sening dining haqqa o'xshaydi. Meni iymon keltirdim", dedi. So'ng aka-uka onamizni islomga chaqirdik. Validamiz ham haq dinni qabul qildi. Shu kundan boshlab musulmon oilasi G'afor qabilasi orasida Allohning diniga chaqirish ishlarini avj oldirib yubordi. Charchoq va malollik nimaligini bilmay qilingan da'vatlar natijasida ko'pchilik g'afforiylar saodat yo'liga o'tishdi. Namoz jamoat bilan o'qiladigan bo'ldi. Bir toifa odamlar: "Hozircha o'z dinimizda qolamiz, qachonki payg'ambar Yasribga ko'chib o'tsa, unga ergashamiz", deyishdi. Payg'ambar alayhisalom Madinaga hijrat qilganlardan so'ng ular ham iymonga kelishdi. Shuning uchun sarvari olam G'afforni Alloh mag'firat qilsin, Aslam qabilasini salomat saqlasin, dedilar. Abu Zar Badr, Uhud, Xandaq urushlarida bo'lib o'tguncha vodiyda turdi. So'ng Madinaga payg'ambar alayhisalomning huzuriga bordi. U kishidan doim xizmatlarda bo'lish uchun izn so'radi va ruxsat olib, ham xizmat ham suhbat sharafiga erishdi. Payg'ambar alayhisalom xos xodimni hurmatlardilar, izzat ikrom ko'rsatardilar. Uchrashib qolganda qo'l berib ko'rishar, jilmayib tabassum hadya etardilar. Payg'ambar alayhisalom Rafiqul A'lo dargohiga rihlat qilgach, Madinai Munavvarada yashab qolishga Abu Zarning toqati yetmadi. Sayyididan judo bo'lgan shahar uning nazdida go'yo huvillab, g'ariblashib qolganday edi. Shuning uchun sodiq sahoba Shomdagi chekka bir vohiga jo'nab ketdi. Abu Bakr Siddiq va Umar Faruqning xilofati davrini o'sha yerda o'tkazdi. Usmon ibn Affonning xalifalik vaqtida Abu Zar Damashqqa bordi. Musulmonlarni dunyo to'plashga rujuv qo'yib, rohat farog'atga sho'ng'ib ketganlarini ko'rib, xushi boshidan ucha yozdi. Bunday hayotni inkor qilib, ularni bu yo'ldan qaytarmoqchi bo'ldi. Shunda Usmon uni Madinaga chaqirib qoldi. Ammo u yerda ham odamlar dunyoga berilib ketganlari uchun ular bilan murosasi kelishmadi. Xalifa unga shaharning chetidagi Rabza degan qishloqqa borib turishni buyurdi. Abu Zar yangi maskanga ko'chib o'tdi. Odamlardan va ularning qo'lidagi narsalardan yiroq, payg'ambar va uning ikki xalifasi tutgan yo'lda mustahkam, boqiy ne'matni foniy matodan afzal sanab yashadi. Bir kun unikiga mehmon bo'lib borgan kishi uy ichiga ko'z yugurtirib hech vaqt topolmadi va taajjub ila: "Ey Abu Zar, jihozlaringiz qani?" deb so'radi. "Biz barcha yaxshi jihozlarimizni u yoqdagi, ya'ni oxiratdagi uyimizga jo'natamiz", dedi Abu Zar. Mehmon nazarda tutilgan ma'noni angladi, lekin baribir hayrati yozilmadi. "Ammo modomiki shu hovlida ekansiz, qandaydir matohingiz bo'lishi kerak-ku. Shunday kuya baroq hovlining egasi bizni bu yerda abadiy qoldirmaydi-da", deb javob berdi Abu Zar. Shom amiri hojatlarga sarflash uchun unga 300 dinar jo'natganda pulni keltirgan kishiga qarab, "Shom amiri mendan ko'ra nochorroq, Allohning bandasini topolmayaptimi?" dedi va hamyonni olishdan bosh tortdi. Hijratning 33 sanasida Allohning elchisi tarafidan tuproqli yer ustida, moviy osmon ostida Abu Zarchalik sodiq odam bo'lmagan degan yuksak bahoga erishgan obid va zohid inson hayot bilan vidolashdi.